Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor va siz Kino Battle kanalidasiz. Bugungi video Arvoh poygachi Galactus, Darmamo va Darkseid haqida bo'ladi. Oldingi chiqargan Darkseid Arvoh poygachi battle'da endi ularning raqiblari Galactus va Darmamo bo'lishlari ekanligini aytib o'tgan edi. Bu videoda ularning qaysi birlari kuchli ekanligi haqida va ular haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Qani bo'lmasam videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga bitta like bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Qani unda yoningizga kofemi choyimi oling. Boshlaymiz. Dastlab Arvoh poygachi va Darkseidga qarshi bo'ladigan Galactus va Darmamo haqida ma'lumot berib o'tsam. Galactus bir vaqtlar Tar sayyorasidan Galam ismli gumanoid bo'lgan. Uning sivilizatsiyasi bizdan oldingi koinotdagi eng ilg'or edi. Bu koinot katta portlash nazariyasiga ko'ra paydo bo'lgan va rivojlangan va Galan hayoti davomida siqilish davrini boshdan kechirgan. Tar oxirgi tirik sayyoralardan biri bo'lib qoldi. Galan kosmik tadqiqotchi edi va o'z sayyorasini qutqarish uchun vosita izlash uchun ekspeditsiyaga chiqdi, ammo uning qidiruvi muvaffaqiyatsiz tugadi. Oxir oqibat radiatsiya koinotdagi deyarli barcha hayotni yo'q qildi. Tarning bir nechta aholisi tirik qoldi, ammo ularning o'limi ham muqarrar edi. Galan ularga chiroyli o'limni taklif qildi. Kosmik kemada to'g'ridan-to'g'ri qisqarayotgan olam markaziga kosmik tuxumga uchish. Kema o'z manziliga yetib borgach, birdaniga yangi quvvatga to'lgan Galandan boshqa hamma halok bo'ldi. O'layotgan koinotdagi ongi u bilan aloqada bo'lib, u o'lishini, lekin qayta tug'ilishni va olamlarni yutib yuboruvchi galaktika aylanishini xabar qildi. Shundan so'ng Galan kosmik tuxumdan iste'mol qilindi. O'shandan beri ancha vaqt o'tdi. Ammo bir kuni kosmik tuxum yangi katta portlashni boshdan kechirdi. Shunday qilib hozirgi koinot shakllandi, selestiyallar paydo bo'lishdi. Abadiylik va cheksizlik tug'ildi va yangilangan Galan allaqachon Galactusga aylanib ozod bo'ldi. O'shandan beri abadiylik va cheksizlik ukasi va singlisi deb ataladi. Keyinchalik selestiyallar abadiylarni yaratib, butun koinotni kattalashtirishdi. Demak, Galactus koinotdagi eng yoshi katta tajribali kosmik yovuz hisoblanadi. O'sha katta portlash yuz berganida cheksizlik toshlari ham paydo bo'ldi va tirik tribunal ham o'z olamini taxtiga o'tirdi. Galactus komikslarda qasoskorlarning eng ashaddiy raqibi bo'lgan. Galactusni yengish uchun qasoskorlar X odamlar birlashgan va juda katta qiyinchilik bilan g'alaba qozonishgan. Hattoki juda ko'p yo'qotishlar ham bo'lgan. Galactusni asosiy qobiliyatlariga kelsak, hamma narsani bilish, kosmik kuch yordamida materiya va energiyani boshqarish, ko'p turdagi energiyalarni boshqarish, boqiylik, 9 dunyoning kuchlari va atrof muhitdan qat'iy nazar shaklini o'zgartirish, haqiqatni nazorat qilish va o'liklarni tiriltirish. Ta kosmik kemasi, Galactus energiyasini barqarorlashtiradigan kastyum, elementar konverter va kosmik lazerlar. Ha, Galactusda ham juda ham kuchli qurollar bor. Galactus har qanday sayyorani materiyasini bo'lib tashlashi va oziqlanishi mumkin. Zaif nuqtasi esa materiya bilan oziqlanmasa, Galactus zaiflasha boshlaydi. Sayyoralar bo'lmasa, Galactus ham kuchsizlana boshlaydi va oxiri kosmik quvvati parchalanib ketadi. Buning uchun albatta bir necha yildan tortib yuzlab ming yil ketishi mumkin. Galactusning yana bir ustunligi bir nechta kosmik xabarchilar orqali sayyoralarni topishda foydalanadi va ulardan eng mashhuri Kumush Surfer hisoblanadi. Bularning barchasi Galactusga tegishli. Mana Galactus haqida yetarlicha tasavvurga ega bo'ldingiz. Endi navbat Darmamoga. Marvel olamidagi eng qudratli, sirli mavjudotlardan biri sifatida taqdim etilgan Darmamo Doctor Strange tomonidan o'zining eng dahshatli dushman sifatida ta'riflangan yovuz personaj. Belgilari mistik energiyadan tashkil topgan o'lchovlar aro mavjudot bo'lib, u o'zi xohlagan deyarli har qanday effektga erishish uchun ishlatilishi mumkin. Jumladan energiya proyeksiyasi, materiyani manipulyatsiya qilish, o'lchamni o'zgartirish, teleportatsiya qilish, nekromantsiya qilish, kuch berish va jin hujayralarini yaratish, qudrat berish, energiya proyeksiyasi, hajmni o'zgartirish, moddaning o'zgartirilishi va har qanday tanaga egalik qilish kuchi,
Darmamu aftidan qorong'u o'lchovda kuchliroq bo'ladi, ama bu olamda o'zining kuchlaridan to'liq foydalana olmaydi. Lekin shunda ham katta qudratga ega bo'ladi. Mana Galactus va Darmamu haqida bilib oldik. Xo'sh, arvoh poygachi va Dark Side'da ularga qarshi nima bor ekanligini ko'rib chiqamiz. Dastlab arvoh poygachidan boshlasak. Arvoh poygachi do'zax energiyasidan foydalanadi. Afsuski, Galactus uchun bular barchasi foydasiz. Galactus allaqachon o'lib bo'lgan va tanasi kosmik energiyaga aylangan mahluq. Natijada koinot qanchalik mavjud bo'lsa, Galactus ham shunchalik mavjud bo'la oladi. Afsuski, arvoh poygachi bunday mega darajadagi yovuzga qarshi faqat jamoa bilan qarshilik ko'rsatishi mumkin. Demak, Galactus arvoh poygachini yo'q qilish uchun yerni ham yo'q qilib yuborsa kifoya bo'ladi. Endi navbat Darmamu haqida. Darmamu haqida ham shunday gap. Darmamu o'zining zulmat olamiga ega, bilasiz. Arvoh poygachi bu olamga tahdid qila olmaydi. Chunki bu olamda shundoq ham o'lganlarning yovuz ruhlari yashaydi. Demak, arvoh poygachi hech qanaqasiga Darmamuga qarshilik qila olmaydi. Arvoh poygachi raqiblarni yutish uchun ularda ruh bo'lishi lozim. Agar siz arvoh poygachi olovli zanjiri bor desangiz, tasavvur qiling. Galactus yer hajmida katta bo'lib qolsa, arvoh poygachi kichkina bir shahardagi mitta odamcha bo'lib qoladi. Darmamu ham shunday, ular shunchaki yerni yo'q qilib yuborishadi. Albatta, qasosxo'rlar bo'lmasa. Demak, arvoh poygachida imkon yo'q ekanligini bilib oldik. Navbat Dark Side'ga. Dark Side arvoh poygachiga qaraganda ancha qudratliroq, sababi unda milliardlab qo'shin bor. Agar tasavvur qilaylik, Galactus qaysidir yo'l bilan DC olamiga o'tib qoldi va Dark Side'ning sayyorasini yo'q qilmoqchi deb. Dark Side'ning sayyorasini yo'q qilmoqchi yoki yutib yubormoqchi. Shunda Dark Side o'z qo'shini orqali unga qarshilik ko'rsatgan bo'lar edi. Ammo Galactus uchun Dark Side'ning qo'shini cho't emas, ularni ham parchalab tashlaydi. Demak, Dark Side jismonan Galactusga qarshi hech narsa qila olmaydi. To'g'ri, Dark Side'ning tanasi ham kattalasha oladi, ammo Galactuschalik emas. Agar ular teng tanada bo'lganida Dark Side jangda ustun kelgan bo'lar edi, ammo Galactusni Dark Side o'ldira olmaydi. Galactus materiya hisobiga kun ko'radi. Bundan tashqari Galactusni ham qo'shinlar yarata olish qobiliyatlari bor va uning juda ham kuchli xabarchilari bor. Masalan, Kumush Surfer kelsa, Dark Side'ga oson bo'lmas edi va bu jangda Dark Side mag'lub bo'ladi. Oxirgi chora Dark Side'da har qanday sehr va materiyani yo'q qila oluvchi omega nuri qoladi. Natijada Dark Side Galactusga omega nurini bir necha marta otadi. Galactus bu zarbadan keyin tanasida parchalanish sodir bo'ladi, ammo oz vaqtga. Agar o'sha paytda Galactus biror bir sayyorani iste'mol qilmasa, tobora zaiflashib boradi. Lekin bunga juda ham ko'p vaqt ketadi. Albatta, buncha vaqt Dark Side Galactusga dosh bera olmaydi. Demak, natijada Galactus g'olib bo'ladi. Endi Darmamuga kelsak, o'zingiz fahmlagan bo'lsangiz, Darmamu Galactusdan kuchsizroq ekanligini bilib oldingiz. Agar Dark Side Darmamu bilan jang qilsa nima bo'ladi? Jang yerda bo'lsa, Dark Side g'alaba qozonishi mumkin. Sababi Darmamu zulmat olamidan kuch oladi. Agar jang zulmat olamida bo'lsa, Dark Side'ga qo'shin ham yordam bera olmaydi. Demak, Darmamu faqat o'zini olamida juda kuchli, ammo boshqa olamlarga hujum qilsa va raqibi Dark Side bo'lsa, Darmamuga qiyin bo'ladi. Lekin Dark Side bir nechta omega nurlari orqali Darmamuni parchalab tashlashi mumkin. Eslatib o'taman, faqat jang yer yoki boshqa sayyorada bo'lsagina Dark Side g'alaba qozonadi. Aks holda Darmamu g'olib bo'ladi. Aytgancha, Galactus yovuz personaj emas. Uning shunchaki oziq manbai sayyoralar. Tabiiyki, ularda yashovchilar uchun Galactus yovuz hisoblanadi. Agar Galactus va Darmamu jang qilsa nima bo'ladi? Birinchisi, koinotning oziqlanuvchisi, sayyoralarni yo'q qiluvchi jonzot. Ikkinchisi esa sehrgar. Ikkovida ham bir-birini yutish uchun imkoniyat bo'ladi. Agar mana shu battle'ni qilishni xohlasangiz, mana shu video layklar soni 500 tadan oshishi kerak. Shunda ular jangiga guvohi bo'lasiz. Keyinchalik ularga Celestial Arishem, Trick Tribunal va Doktor Manhattan va Mjolnir kabi mavjudotlarni ham qo'shib battle qilaman. Shunday ekan, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Mana video o'z nihoyasiga yetdi. Nima deb o'ylaysiz, Galactusni biz kino olamda qachon ko'ramiz? Bu haqda albatta kommentariyada yozib qoldiring. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga bitta like bosib,
qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha izlang.